Fizika bu qiziqarli hayotiy fandir. Faqat fizikani bilgan odamgina uy-joy, mashinalar, zavodlar, barcha insoniyat ishini osonlashtiruvchi texnika va texnologiyalarni yaratish mumkin. Masalan, ko'zoynak, teleskop, fotoapparat, videokamera singarlarini yorug'likning havodan shishada o'tishda olimlar tomonidan ilmiy yo'l bilan o'rganilgan. Xo'sh, savol tug'iladi. Nega temir moddasi suvda cho'kadi-yu, temirdan qilingan kemalar suvda cho'kmasligi? Havoda harakatlanayotgan mana shu samolyot nima uchun pastga tushib ketmasligi, bularning asosida fizika fani yotadi. Fizikani bilmasdan turib, soat, telefon, kompyuter, changyutgich, muzlatgich, televizor va boshqa zamonaviy foydali texnikalarni yaratib bo'lmasdi. Ularsiz hozirda ovqat pishirish, xona tozalash, musiqa eshitish singarlarni tasavvur qila olmaysiz. To'g'rimi? Hattoki davlat qabul komissiyasining bakalavr uchun jami ta'lim yo'nalishlar soni 471 tani belgilagan bo'lsa, shundan 143 tasi, ya'ni 30% aynan fizika va matematikani tashkil etmoqda. Bu esa boshqa sohalar, masalan, iqtisod 16%, tabiiy fanlar 14%, ijtimoiy gumanitar tillarga oid sohalar qolgan kam foizni tashkil etmoqda. Ko'rishimiz mumkinki, fizika va matematika ta'lim yo'nalishlari boshqa sohalarga nisbatan ancha ko'p talab borligi ayni haqiqatdir. Qabul kvotalariga ham e'tibor qaratilsa, boshqa soha yo'nalishlariga nisbatan fizika va matematika sohadagi abituriyentlar soni ancha ko'pligini ko'rishimiz mumkin. Buning asosiy sababi hozirgi zamonaviy rivojlanish davrida texnika va texnologiyaning tez sur'atda rivojlanayotganligi, hatto dunyo miqyosida ham ko'rishimiz mumkin. Aynan fizika va matematika sohasiga kiruvchi eng muhim sohalardan IT, sun'iy intellekt va robototexnika, geologiya, energetika, aviatsiya, harbiy ta'lim yo'nalishlari, transport, arxitektura va yana boshqa muhim sohalarni o'z ichiga oladi. Bu muhim sohalarsiz hayot oson bo'ladimi? Aslo yo'q. IT sohasi. Hozirgi kunda axborot texnologiyalar sohasi eng rivojlanayotgan va kelajakdagi muhim sohalardan biridir. Aynan shu sohaning negizida ham fizika fani yotadi. Har bir dasturchi biror bir texnika uchun kod dasturini tuzadi. Shundan kelib chiqadiki, texnika va texnologiyaning rivojida fizika fanining hissasi kattadir. Sun'iy intellekt va robototexnika. Bu sohalar hozirgi kunda eng rivojlanayotgan va kelajak sohasi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki bu sohaning asosiy maqsadi inson omilisiz ham biror bir ishni bajara oladigan robotlarni ishlab chiqish. Buning uchun albatta ushbu soha olimlari fizika fanining qonuniyatlarini ishga solib, insoniyat uchun kerakli, insonlarning mushkulini yengillashtirib beruvchi texnika yarata olishlari darkor. Sun'iy yo'ldoshlar. Bugungi kunga qadar koinotga 3000 dan ziyod sun'iy yo'ldosh uchirilgan bo'lsa, ularning ba'zilari xalqaro kosmik stansiyalar kabi katta, ba'zilari esa qo'lga sig'adigan darajada kichik bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda sun'iy yo'ldoshlar orqali biz ob-havo ma'lumotlari, televideniya, internet tarmoqlaridan foydalanishimiz mumkin. GPS qurilmalarimiz va smartfonlarimiz orqali yer yuzining istalgan nuqtasida turib, qayerdaligimiz va qanday manzilga yetib olish mumkinligimizni bilib olamiz. Sun'iy yo'ldoshlar va raketalarni asosan fizika fan mutaxassislari yaratadi. Bunda ham albatta fizika muhim ahamiyat kasb etmoqda. Yana bir muhim narsa bor. Hech bo'lmasa siz, nega yomg'irdan so'ng kamalak paydo bo'lishi? Nima uchun u yoy shaklda bo'lishi? Nimaga g'oz suvdan chiqqanda patlari quruq bo'lishi? Nega barmoqni ko'zga yaqinlashtirsak ikkita bo'lib ko'rinishi? Nimaga pokak cho'kmasdan suv yuzida qalqishi? Nega inson stolda o'tirgan holatda egilmasdan turib keta olmasligi? Nimaga momoqoldiroq chaqmoqdan ancha keyin gumburlashi? Nima uchun inson daryo suviga nisbatan dengiz suvida suzishi osonligi? Mana shu holatda nega avtomobil tushib ketmayapti? Nega barmoqni rozetkaga tiqib bo'lmaydi? Nega tokli simning ustida turgan qushlarni tok urmasligi? Shu va yana boshqa hayotiy savollarga javob olish uchun ham siz fizika fanini o'rganib qo'yavering. Insoniyat hayotini osonlashtirish uchun ham fizikani o'rganish kerak.